بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بugün dahriy ateist do'stimizning savollariga javob rukni ostidagi suhbatimizning 4-qismini boshlaymiz. Bugungi savollariga imkon qadar javob berganlarimizni ya'ni tashjillab ro'yxatga olib boryapmiz. Bugungi savol tibbiyot to'g'risida musulmon millatidan, ya'ni musulmonchilikni qabul qilgandan keyin dunyo yuzini ko'rgan barcha xalqlar bir ovozdan uning qobiliyatiyu insoniyat uchun qilgan xizmatini tan olgan zotlardan biri Ibn Sino haqida do'stimiz savol bergan ekanlar. Aytibdilarki, tibbiyot uchun o'lik murdani yorgani uchun quvg'inga uchragan Ibn Sinoni islom mevasi deyishga haqliman deya olasizmi? Debdilar. Mana bu savolda biroz xabar, ya'ni ilmiy asosga suyanmasdan gapirganlarini natijasini ko'ryapmiz. Chunki dahriy tuzumlar, ya'ni bizni 100 yilga yaqin Allohni yo'q deyishlik siyosatiga ustiga qurilgan zolim bosqinchi tuzum nafaqat bizni yerlarimizni, boyliklarimizni bosib oldi, balki mafkuramizga, dinimizga, tariximizga, milliyatchiligimizga, an'analarimizga ham tajovuz qilishdi. Ular adabiyotda bo'lsin, she'riyatda bo'lsin, kino teatrda bo'lsin, tamomila islomni xunuk ko'rsatish uchun islom shaxsiyatlaridan inkor qila olmaydiganlarini aslida tarixda islomsiz dahriy bo'lgan bular ham atroflaridagi musulmonlar ularni bosimga olganligi uchun o'zining dahriy ekanligini aytolmagan degan bahonalar bilan yomon otliqqa chiqarishgan. Ibn Sino haqida ham o'sha sovet sotsialistik tuzumi tomonidan ularning mafkurasi realistik ya'ni senzurasi ostida kinolar ishlangan. Kinoga qarasangiz, Ibn Sino o'likni yorganligi, musulmonlar o'likni yorishlik to'g'ri emasligini aytganligi uchun uni kofirga chiqarganligi va kinoda uni quvib haydaganligi aks ettirilgan. Tarixiy haqiqatlarga nazar solsangiz, tarixiy ya'ni tarixda yashab o'tilgan haqiqatlar buning aksini so'ylaydi. Ibn Sinoga qilingan ta'na tanqidlar hech qachon tibbiy jihatdan bo'lmagan. Islom madaniyati tarixida ham, islomdan tashqari tarixda ham. Ya'ni g'oyri musulmonlar ham Ibn Sinoga nisbatan tibbiy ma'noda e'tiroz bildirish olmagan. Musulmonlarning ichidagi musulmon shaxslar ham Ibn Sinoga tanqid qilishgan, tanqid nazari bilan qarashgan jihatlari tibbiyot bo'lmagan. Mana bu savolda, demak, dahriy do'stimizning fikrida, zihniyatida noto'g'ri savol shakllanib qolgan va noto'g'ri savolni o'zlari to'g'ri deb xulosa qilib qolganlar. Mana shu noto'g'ri fikrni to'g'rilab qo'yishlarini taklif qilaman, tavsiya qilaman. Chunki hali Ibn Sino to'g'risida ba'zi fikrlarni hozir sizga aytaman. Ibn Sinoning nafaqat tibbiyotga, balki boshqa ilmlarga ham mukkasidan ketgan alloma sifatida e'tirof qiladi barcha ulamolar. Uni tibbiyot, falsafa, mantiq, ilmi kalom, she'r, ilohiyot, aqida masalasidagi kalom ilmiga ilohiyotga tegishli fan. Ya'ni yana geografiya, ya'ni xaritalar bo'yicha olimligi to'g'risida ilmiy falsafalar, fizikaga tegishli, ya'ni falsafaning ya'ni ilmi nafs, psixologiyaga tegishli, undan tashqari falakiyot, astronomiyaga tegishli ilmlarda zamonasining yulduzi bo'lganligini e'tirof qiladi ulamolar. Ibn Sinoning tanqidga uchragan jihatlari musulmon doiralarida aqida e'tiqod tushunchalari borasidagi tanqid qilgan ulamolar uni aqidaga tegishli, kalom ilmiga tegishli,
ilohiyat fanlariga tegishli ba'zi qarashlariga keskin raddiyalar berishgan. Keskin raddiyalardan biri Abu Hamid al-G'azoliy Hujjat al-Islom rahimahulloh bu kishining ba'zi falsafiy qarashlariga raddiya bergan. Xostatan Ibn Taymiyya bu kishini o'sha falsafiy qarashlari, aqloniy qarashlariga raddiya berib, uni dindan chiqqan degan falsafasini. Va u kishining shogirdi Ibn Qayyum o'zini abiyotlarida Ibn Sinoning aqida borasidagi tushunchalarini, mantiq falsafa borasidagi ilmi kalom fanidagi qarashlariga raddiya berishgan. Bu raddiyalar Ibn Sinoning musulmon olimlaridan ekanligini inkor qilmaydi. Uning qarashlaridagi boshqa shaxslarning Ibn Sinoga nisbatan raddiyalari Ibn Sinoni kofirlar, musulmonlardan boshqa xalqlar yetishtirib chiqargan degan mantiqni bermaydi. Chunki Ibn Sinoning tug'ilgan yili qachon? Qachon tug'ilgan Ibn Sino? Ibn Sino bizni hozirgi milodiy sana bilan hisoblayotgan sanamizga ko'ra 980-yilda 22 avgustda tug'ilgan. O'zbekistonda tug'ilgan. O'zbekiston bugungi kundagi O'rta Osiyo, Buxoro mintaqasida tug'ilgan. Milodiy 1037 sanada vafot topgan. Hamadonda vafot topgan. Hozirgi qabri, maqbarasi Eronda. Xo'p, o'sha davr qaysi davr? Qutaybiyaning, ya'ni Abbosiylar davri. Qutaybiya musulmonchilikni bu O'rta Osiyoga olib kelib, butun boshli musulmon xalq sifatida bizning millatlarimiz islomni qabul qilgandan keyin Abbosiylar davrida o'sha Ma'munning juda katta harakatlari bilan ilmiy, ya'ni aniq fanlar, moddiy fanlarga tegishli qattiq islohotlari natijasida juda ko'p olimlar Baytul Hikmada, Bag'doddagi Baytul Hikmada yetishtirib chiqarilgan. Ma'munning dadasi Harun ar-Rashid boshlagan bu ishni, Ma'mul kuchaytirgan. O'sha Ma'munning aqida, dunyoqarash tushunchalarini ham ulamolar tanqid qiladi, Mu'tazila bo'lgan. Ya'ni bizning aqida tushunchalarimizga ko'ra musulmon bo'lsa-da Mu'tazila bo'lgan. Mu'tazila aqidasi itiqodi ahli sunna val jamoaning e'tiqodidan farq qiladi, falsafiy qarashlar, tushunchalarda farq qiladi. Lekin insoniyatga foyda yetkazish masalasida ularning harakatlari, insoniyatga yetkazishi mumkin bo'lgan urunishlarining turtkisi albatta islom bo'lgan. Biz ularning islom avlodlari ekanligini har doim ta'kidlaymiz va buni bizdan boshqa davlat, boshqa millat xalqlar ham ta'kidlaydi. Kim Ibn Sinoni dahriy bo'lgan deya oladi? Kim? Hatto dahriylar ham buni aytmaydi. Ya'ni insofli odamlar buni aytmaydi. Insof doirasidan chekingan, dahriyligidan voz kechishlikni istamagan, dahriyligi unga yer yuzida xohlagandek yashashlikka imkon berganligi uchun islom uni harom narsalardan qaytarayotganligini qabul qilolmaganligi uchun turli bahona inkor teoriyalari bilan Ibn Sinoni dahriy bo'lgan deydi. Bunga misol deb bu G'azoliyning, Imom G'azoliyning unga nisbatan aytgan raddiyalarini, boshqa zotlarning unga aytgan e'tiqodiy aqida ma'nosidagi fikrlariga raddiyalarni misol keltiradi. Bu raddiyalar Ibn Sino bilan Imom G'azoliyning ro'baro'ma o'tirib, bu suhbatni gaplashganlaridan keyin hal bo'ladi. Chunki mantiqda islom tushuncha dunyo qarashlarida lavozimul qaul laysa bilazim degan qoida bor. Ya'ni Ibn Sino bir gapni gapirsa, Ibn Sinoning bu gapidan mana bu ma'no kelib chiqyapti. Shu ma'noga ko'ra Ibn Sino kofir deyishlik Ibn Sinoni mutlaq kofir deb deyishlikka hujjat bo'lmaydi. Endi Ibn Sinodan so'rash kerak bo'ladi. Siz shu gapni gapirgan ekansiz, bundan mana bu ma'noni qasd qilyapsizmi deyish kerak bo'ladi. Bunday didirishlik guvohlar olib kelib uchrashtirishga imkoniyatimiz yo'qmi? Buning hisob kitobini Alloh subhanahu va taologa topshiramiz. Lekin biz aqidada e'tiqod tushunchalarida Imom Abu Hamid al-G'azoliyning fikrlarini quvvatli va biz qabul qilgan fikrlar deymiz ahli sunna val jamoa o'laroq. Chunki uning ilmiy asoslari bor. Bu bahsga kirishadigan bo'lsak, bu bahsda biz Ibn Sinoning gapidan kelib chiqqan ma'nolarni quvvatlamaymiz.
Albatta Abu Hamid al-G'azolining fikrlari to'g'ri deymiz. Chunki ilm, kalom, falsafa borasida aqida tushunchalaridagi fanda Abu Hamid al-G'azoliy hujjat hisoblanadi. Hujjatul Islom hisoblanadi. Lekin tibbiyotdan Ibn Sinoning tibbiy qarashlari, tibbiyotga tegishli urinishlari, harakatlari yer yuzida barcha xalqlar bir ovozdan qabul qilgan haqiqatlar deb yuritiladi. Ibn Sinoning islom millati, musulmon farzandi ekanligiga uni yozgan asarlarini o'qishimiz kerak. Falsafa to'g'risida, tibbiyot to'g'risida yozgan asarlardan bittasini sizga o'qib beraman. Boshlanishini o'qib beraman. Bismillahir Rohmanir Rohim deb boshlayaptilar. Mana xohlaganlarga arab tilini biladiganlarga ko'rsatayin. Tepada Bismillahir Rohmanir Rohim yozuvi turibdi. Ya'ni asarni yozayotgan inson rahmli va mehribon Alloh nomi bilan boshlayman deyapti. Kullu amrin zibalin lam yubda bi bismillah fa huwa abtar degan hadisi sharif bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning tavsiyalari. Har bir e'tiborli ish be bismillah boshlansa, u oxiriga yetmaydi. Tugamaydi, oxiri kesik degan. O'sha hadisga odob yuzasidan, o'sha payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning tavsiyalariga labbay deyaroq kitoblarini bismillah bilan boshlayaptilar. Aslan shuni o'zi kifoya u kishining musulmon avlodi ekanlariga. Va davomida aytayaptilarki, va ba'da hamdan lillahi va sana alayhi va salatu ala rasulihi Muhammadin va alihi fa inna hadhihi al-kitaba allati sana'naha fi at-tibbi allati al-awwal minha huwa fi al-ahkam al-kulliyati min at-tibbi والثاني منها هو هذا الكتاب للمجموع في الأدوية المفردة وقسمنا هذا الكتاب مقالتين ديابتلار يعني معناسه شو الله كه حمد ايتكن دين سوين الله كه دب اعتراف قليبت بكشي الله كه حمد ايتيابتلار والثناء عليه الله نمختو تسنى سنالرنا ايتكنمزدن كيين Muhammad sallallohu alayhi va sallamga va u zotning oli baytlariga, ahllariga salovatlar aytgandan so'ng bu kitobni men yozgan tip haqidagi kitobni eng avval kitoblardan biri sifatida e'tirof qilinadigan ma'noda aytibdilar va bunda deyaptilar undan tip mavzularida avvalo tib mavzularida kulli ahkomlarni zikr qilamiz. Ikkinchisi unda ya'ni mufradot adviyalar, dori darmonlar to'g'risida gaplashamiz va bu kitobni ikki qismga, ikki maqolaga bo'lganmiz deyaptilar. Mana bu gapni gapirayotgan odamning musulmon ekanligida shak shubha yo'q. Atrofidagi odamlardan qo'rqqan degan gapni musulmon emasligini ko'rsatishdan qo'rqqan degan gapni gapirayotgan odam mantiqan ziddiyatga, ya'ni noto'g'ri, aql ko'tarmaydigan gapni gapiryapti. Ularning gapi bo'yicha o'likni musulmonlar oldida yorishlik jinoyat bo'lsa, ya'ni o'likni davolash uchun uni qornini yorishlik jinoyat hisoblansa, uni yorib qo'qmasdan yorib turgan odam o'zining uyida qorong'uda shamchiroqning ostida kitob yozar ekan, nimaga bunaqa musulmon aqidasini zohir qilyapti? Mantiqsizlik emasmi bu? Qo'rqmasdan o'likni yoriyapti-da, o'zining shaxsiy uyida shamchiroqda kitob yozar ekan, bismillah, Allohga hamd bo'lsin deb yozyapti. Nimaga? Musulmon ekanligi uchun. Boshqa mantiqiy javob yo'q buni. Albatta biz Ibn Sinoni musulmon avlodi deymiz. Ibn Sino to'g'risidagi tanqidiy fikrlarni aqidaga tegishli, falsafaga, kalom ilmiga tegishli insonlar tomonidan berilganini uning tibbiy ma'nodagi
xalq insoniyat uchun foydasi, yordami, ilmiy taqdimotlarini, merosini inkor qilishlikka sabab qilib ko'rsatmaymiz. Ibn Sino bir qancha asarlar yozgan, falsafaga tegishli, tibbiyotga, riyoziyotga tegishli, fizikaga, ximiyaga, dori-darmonga tegishli bir qancha asarlar yozgan. Bular ichida yuqorida aytganimdek, Ibn Sinoning aqida ma'nosidagi tushunchalariga raddiyalar berishgan. Ibn Taymiya bu kishini Ismoiliya tariqatini odami deyishgan, botiniylarni, ya'ni shiyalarning bir toifasi degan tanqidni bergan. Bu u kishining Ibn Sinoning musulmon emas, bu kofir odam, buni kofirlarning ichidan chiqqan odam, ya'ni kofir deganda islomni qabul qilmagan, Allohni tan olmagan odamlardan chiqqan bu degan falsafani, mantiqni o'rtaga qo'yish noto'g'ri bo'lmaydi. Bunaqa noto'g'ri falsafa bu. Aqidasi ixtilofli bo'lgan, tushunchalari, dunyo qarashlari, lekin inson uchun manfaatli bo'lgan xizmatlari islom nomidan qilingan. Almaniyaning professorlaridan George Sorton degan odam Ibn Sino haqida shunday deydi. Ya'ni bu musulmon emas bu. Ibn Sino deydi, islom ulamolarining ichida eng ulug'laridan biridir. Islom ulamolarining eng ulug'laridan biri Ibn Sino deydi. Ya'ni George Sortonni aytgan gapidagi ulamo ma'nosi ilmiy fan borasida, fanga qo'shgan hissasi to'g'risida musulmonlarning eng ulug'laridan biri hisoblanadi. Va butun dunyodagi ilm fan borasidagi allomai zamon, o'zining zamonasini olimlari, ustozlari ichida eng mashhuri hisoblanadi, deyapti George Sorton. Yana aynan shu odam aytayaptiki, Ibn Sinoning fikri o'rta asrlarda, o'sha yuksalish, o'sish davridagi fikriy qarashlar ichida eng oliy darajadagi fikrlardan biri bo'lgan deydi. Bu demak uning fikriy dunyo qarashlarini ham e'tirof qilib aytayapti u kishi. Bu musulmon emas bu odam. Undan tashqari fanga qo'shgan ilm hissalarini e'tirof qilishlikda musulmon olimi deb e'tirof qilyapti. Shuning uchun dahriy do'stim, bir informatsiyani o'rganib, uni xulosalash uchun avvalo uning ostini yaxshi mustahkam fundament bilan to'ldirish kerak. Aytayotgan gapimni naqadar asoslay olaman deyish kerak. Berayotgan savolingiz aslida noto'g'ri savol bo'lsa, unga to'g'ri javob chiqmaydi. Siz avvalo savolning noto'g'ri joylarini to'ldirishingiz kerak, isloh qilishingiz kerak, singan chiqqan joylarini to'g'rilashingiz kerak. Keyin savol berayotganingizda unga nisbatan oladigan javobingiz ilmiy asosda bo'ladi. Bo'lmasa noto'g'ri savolga to'g'ri javob olish bu buqadan sut kutishga o'xshaydi. Noto'g'ri buqa sut bermaydi. Yana William Osler degan odam Ibn Sinoning Al-Qonun fi Tibb degan kitobi haqida aytadiki, Osler, shu kitob deydi, tibbiyot borasida bir qancha asrlardan beri tibbiyotning injili maqomida turadi deydi. Bu endi nasroniy dinida muqaddas kitob hisoblangan injil. Bizni aqidamizda ham, bizdan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan oldin o'tgan Iso alayhi salotu vassalomga nozil bo'lgan ilohiy kitobga tibbiy ma'noda tashbih qilyapti. Yevropa madaniyatiga odamlar. William Osler shu gapni gapiryapti. U musulmon emas. Dahriy birodarim, sizning dunyo qarashingizni balki quvvatlaydigan dahriy tushunchadagi odamlar Ibn Sinoni tibbiyotning daholaridan biri, musulmonlarning eng mashhur allomalaridan biri deyapti. Albatta bu bilan biz faxrlanamiz. Islom ummati, musulmon yetishtirgan avlod, islom xalqlari ichidan chiqqan, bizning ajdodlarimizdan chiqqan insoniyat uchun manfaatli odam, musulmon inson deb hisoblaymiz. Bu sizga ilmiy asoslardagi qisqa muxtasar gaplar. Lekin
sizga mantiqiy jihatdan yana ba'zi savollarni beraman. Aqlingizni sog'lom ishlatsangiz, islom bu ilmga, fanga bo'lgan hissasini naqadar ahamiyatli ekanini tushunib yetasiz. Islom bizga 7-asr, 8-asrlarda kirib keldi. 7-asr oxirlari, 8-asrlarda kirib keldi. 8-asrning o'rtalariga, 9-asrlarga kelishi bilan, ya'ni 9-10-asrlar, 10-11-12-asrlar, 50-60-100 yil o'tar o'tmasdan dunyoga shunday ulamolarni taqdim qilishni boshladi. Bizni o'rta osoni aytayapman. Siz o'zbekcha gapirasiz, siz o'zbeksiz, balki o'zbek tarixini o'rganib ko'rarsiz. Islom bizga kirib kelgandan keyin xuddi bodiroqqa o'xshab bizning xalqlardan ulamolar potirab-potirab chiqishi boshladi. Nima sabab bo'lgan deb o'ylaysiz? Va shu joyda men dahriylikni qo'llab-quvvatlayotgan, islomni ilmga qarshi deb provokatsiya qilayotgan, o'zini atrofidagi odamlarning fikrlari bilan noto'g'ri yo'naltirayotgan odamlarga mantiqan savol beraman. Islom bizlarning yurtlarga kirib kelgunga qadar butun dunyo e'tirof qilgan, tan olgan olamiy, olam shumul bir dona olim, ya'ni tibbiy fanlarda bo'lsin, tabiiy fanlarda bo'lsin, falsafa fanlarida bo'lsin, yagona bo'lsa ham bitta olim odamni bizga taqdim qilib ko'rsata olasizmi? Islom kirmasdan oldin 7-asrda O'rta Osiyoda xalqlar bo'lgan 7-asrda ham 6-asrda ham bo'lgan, 5-asrda ham bo'lgan. Bizga bir dona tarixdan falonchi shunday odam o'tgan, O'rta Osiyo xalqlaridan bo'lgan, butun dunyo uning insoniyatga qoldirgan merosidan foydalangan degan ishonch nomi tarixiy haqiqat, fakt oldimizga qo'ya olasizmi? Agar qo'ysangiz, qo'limni ko'taramanmi? Qo'ya olmaysiz. Men oldindan aytayin, qo'ya olmaysiz. Bunday imkoniyat, bunday qobiliyat bor bo'lsa-da manba bo'lmagan bizda. Ilmga targ'ib qiladigan, haqiqatni ochib beradigan falsafa bilan, tibbiyot bilan, geografiya, fizika, ximiya, astronomiya bilan shug'ullanishlikka manbamiz bo'lmagan. Lekin islom kirib kelgandan keyin, xossatan Abbosiylar davridagi Baytul Hikma inqilobidan keyin bizni Urganchdagi Ma'mun akademiyasi tashkil qilinganidan keyin bu ummatning avlodlari musulmonchilikni qabul qilib, islomning ilmga, fanga bo'lgan targ'ibidan ta'sirlanib, bu insoniyat uchun foyda qoldirishim kerak, ilm o'qishim kerak degan harakatdagi odamlarni hozir sanashni boshlasam, bizni jonli muloqotimiz ertalabgacha davom etishi mumkin, mening sanagan ismlarim to'xtamaydi. Bir asrda yashagan, Samarqandning o'zida turli xil ilm fan bilan shug'ullangan mingta ulamoning avtobiografiyasi bor. Al-Qand fi ulama'i shahri Samarqand degan. Al-Qand fi ulama'i shahri Samarqand. Samarqand ulamolari borasidagi qand asar. Shunda o'sha Samarqandiylarning, Samarqandda yashab ijod qilgan bir asrdagi ulamolarning nima ish qilgan, qanday fanga yangilik qilgan, qanday kashfiyotlar qilganligi to'g'risida kitob. Yapon olimlari bu kitobdan o'rganib ko'rishib, har bitta allomani, kitobdagi har bitta ahli ilmni bir asrda yashab o'tganligiga ishonishmaydi. Bular 100 yilda dunyoga keladigan allomalar deydi ular. Bunga nima turtki bo'lgan? Qur'on turtki bo'lgan. Hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Bilganlar bilan bilmaganlar barobar bo'larmidi? Bu savol savoli inkoriy deyiladi. Qur'oni Karim savol beryapti. Xuddi bizdagi kallang ishlaydimi degan savolga o'xshagan gap. Kallang ishlamasa ekan-ku degani u. Savol inkoriy bu. Birinchisida savol, javob kutilmaydi bundan. Hamma buni qabul qiladi. Bilgan bilan bilmagan teng bo'larmidi? Yo'q, bo'lmaydi degan u.
Demak, ahli ilmlarning fazilati to'g'risidagi Qur'on va hadislarning ko'rsatgan ko'rsatmasi islom ummatini dunyoning peshvolari, ustozlari bo'lishlariga imkon bergan. Albatta, Ibn Sino ham islom olimlari ichida sanalishligini bugungi kunning ba'zi dahriylarigina qo'llab-quvvatlayapti. Asli asosi yo'q. Islom olimi bo'lgan. Uning aqidasi, e'tiqodi to'g'risidagi raddiyalar, ulamolar o'rtasidagi turli xil fikrlilik u aqidaga tegishli. Uning musulmon emasligiga tegishli emas. O'zi Ibn Sinoning o'zini bayti ham bor. O'z davrida uning fikrlariga qarshi chiqqanlarga alohida aytgan. Agar men musulmon bo'lmasam degan, yer yuzida birorta musulmon yo'q ekan degan. Shu qadar iymonim mustahkam meni degan. Shuning uchun albatta bu aytayotgan gapingiz to'g'risida biz aytamizki, albatta albatta Ibn Sino islom farzandi bo'lgan, musulmon bo'lgan, musulmonchilik nomi bilan faoliyat yuritgan. Bugungi kunda tarixda ham Ibn Sinoning, Abu Ali Ibn Sinoning musulmon avlodi, musulmonlar yetishtirgan, islom ta'limoti yetishtirgan allomalardan ekanligida hech kim ixtilof qilmaydi. U dahriy bo'lmaganligi aniq. Xo'p, ikkinchi savolimizni nima deb bergan edik? Hozir. Xo'p, ikkinchi savollari, ya'ni ikkinchi emas, bu boshqa savollar, yuqorida aytib kelgan savollarimizning navbatdagisi. E'tiqod masalasi deyaptilar, Alloh bilan banda o'rtasidagi masala. To'g'rimi? Ha. Nima uchun oyatlar yoki duolar arabcha bo'lishi kerak? Buni o'zbeklar o'zbekcha qilsa bo'lmaydimi yoki tojiklar tojikcha? Har kim o'zining tilida duo qilsa bo'lmaydimi degan gap. Bu doim ko'p takrorlanadigan va javobi berilsa ko'p odamlar qabul qilib, ha deb tushunadi. Javobi berilmasa yana qayta chaynalaveradigan gap. Shunga shu o'rinda ba'zi asosiy mavzularni aytib qo'yishimiz kerak. Oyatlarning arabcha ekanligida Qur'oni Karimda bir qancha oyatlar bor. Alloh taolo Qur'oni Karimda Qur'oni Karimda va hada kitobun arabiyyun mubin degan. Alloh taolo Qur'onni ochiq, oydin arab tilida bayon qilingan kitob degan. Bu oyatni tafsirida ulamolar aytadi, xususan Tabariyning tafsirida ba'zi fikrlarni ochiqlab aytadilarki, nimaga arabiy mubin deyapti? Bayon qilishlik, ochiq, oydin ochiqlab berishlikda arabcha oyatlar bilan nozil qildi Alloh taolo desa, shunday ifodalar borki, uni boshqa tilda bayon qilib bo'lmaydi degani bu. Arab tilining shunday xususiyatlari borki, arab tili lug'at borasida, imkoniyat borasida boshqa tillardan ustun jihatlari borki, shuning uchun Alloh subhanahu va taolo o'zining oxirgi kalomini arab tilida tanlagan. Buni nafaqat bu faqat musulmonlar aytadi, balki bugungi kunda lug'at borasida eng boy til qaysi degan savolga lingvistlar, til sohasining mutaxassislari bir ovozdan arab tilini birinchi o'ringa qo'yishadi. Arab tilining lug'at imkoniyatlari ikkinchi o'rinda turadigan fransuz tilidan ikki barobar ortiq hatto. Bu til imkoniyatlari to'g'risida aytayapman. Arab tilining shunaqangi xususiyatlari bor, u boshqa tillarning xususiyatlaridan ustunligini ko'rsatadi. Shu joyda yana bir narsani aytish kerak. Bu degani o'zbek tili qashshoq, rus tili qashshoq yoki boshqa til qashshoq degani emas. Til, har bir til o'zining xususiyatiga ega. Bizni o'zbek tilida ham shunday ajoyib xususiyatlar bor. U xususiyatlar boshqa tilda yo'q. Rus tilida shunday xususiyatlar bor, u ingliz tilida yo'q. Ingliz tilida shunday xususiyatlar bor, u yapon tilida yo'q. Xitoy tilida yo'q. Tillarning bu xususiyatlari o'ziga xos hisoblanadi. Lekin ifoda kengligi, mantiq, majoz ma'nolaridagi xususiyat borasida arab tilining oldiga tushadigan birorta til yo'q. Hamma buni tan oladi. Qodir nomi esimda yo'q, bir odam xayoliy dunyo sifatida bir asar yozgan.
o'zining xayoliga bir dunyoni yaratib, bir katta dunyo bo'lsa, odamlar bunday bo'lsa, unda mahluqlar bunday bo'lsa, daraxtlar bunday bo'lsa, fikrlar manaqa bo'lsa deb gapirib, katta bitta shaharni ta'riflagan. Shunda uning yonidagi do'stlari so'raganki, shu sen xohlagan, sen istagan dunyoda qaysi til bo'lishini xohlaysan deganda, ikkilanmasdan arab tili degan. Nimaga? Arab tilining jozibasi, arab tilining xususiyatlari ilmga bir oz imkoniyati bor odam o'rgansa tan oladigan darajada. Arab tilidagi xususiyat boshqa tillarning xususiyatlaridan ustunsa ustunki pasmas. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo o'zining hikmati bilan Kitabun Arabiyyun Mubin dedi. Bu Qur'onni biz ochiq oydin arab tilida nozil qildik. Bu uning xususiyatlari boshqa tillarda topilmaganligi uchun. Bu mavzuning birinchi jihati. Nimaga arab tilida nozil bo'lgan degan savolga javob bu. Bunga ham alohida to'xtalsam ancha mavzuni oladi. Lekin savolda berilayotgan urg'uga e'tibor bersak, hamma o'z tilida duo qilsa bo'lmaydimi? Nima uchun majbur hamma arab tilida degan gap? Bunga ikki jihatdan javob beramiz. Birinchisi, tartib intizom jihatidan butun islom xalqi, musulmonlar millat tanlamaganligi uchun har qanday millat aholisi musulmon bo'lib o'zining e'tiqod amallarini bajarishlikka erkin ixtiyorli bo'lganligi uchun hammaning arab tilini o'rganishligi ibodati miqdorida, duo qilish miqdorida o'rganishligi fazilat hisoblanadi. Namozlarni o'qib o'rganib olishligida ozgina miqdor yodlab olishligi farz hisoblanadi. Bu intizomni o'rtaga qo'yadi. Islom ummatining 1400 yil oldin o'rtaga qo'ygan bu piramida shaklidagi nazariyasi bugungi kundagi akademiyalarning katta-katta institutlarning boshi qotirib topolmaydigan intizom bu. Faraz qiling, Afrikaga borsangiz, Allohu akbar, Allohu akbar deyapti. Nima deysiz? Musulmon bo'lsangiz, azon aytyapti deysiz. Siz qaysi tilni bilishingizdan qat'iy nazar sizni Allohu akbar kalimasi azonda musulmonlar bilan jamlayapti. Bundan ortiq olam shumullik, bag'ri kenglik bo'ladimi? Azonni bu Turkiyada ixtilol qilib, ya'ni Otaturk orqali davlatni istiqlolga olib chiqdik deb azonni turkchalashtirishgan bir paytlar. Tangri uludur, tangli uludur deb chaqirtirgan. Bu nima natijaga olib boradi? Millatchilikka olib keladi. Men turkman, sen arabsan. Senga ergashmayman bo'ladi. Sen menga ergashmaysan. Meni o'zimni turkligim, seni o'zingni arabliging, sen qorasan, sen sariqsan, sen unda, sen bunda bo'ladi. Bu millatchilikka olib boradi. Islomda bo'lsa, azon aytdimi, kim bo'lishdan qat'iy nazar musulmon bo'lgandan keyin masjidga shoshiladi. Yana qiziqligi, masjidda birinchi saf kattalar uchun, ikkinchi saf kichiklar uchun, oldi saf amirlar, hokimlar uchun degan gap yo'q. Kim birinchi borsa masjidda oldingi safga o'tiraveradi. Faqat imom va uning orqasida ilmlilar o'tirishligi bu zarurat yuzasidan. Chunki imomning tahorati ketib qolishi bor, qiroatda adashib qolish ehtimoli bor. Orqadagi odam namozni davom ettirish uchun ilmli odam bo'lishi kerak. Lekin birinchi borgan odam birinchi safni hech kimga bermaslikka haqqi bor. Bizda bir odat o'zbekchilik, namozga kirgan paytda oldingi safga o'ting, o'ting, o'ting deb bir-birini o'zbekchilik mehmondorchilikka o'xshab o'tkazadi. Bu to'g'ri emas. Islom dunyo qarashida birinchi saf 100 ta tuya bersa ham almashtirmaydigan savobga ega bo'ladigan ish u. Birinchi saf hech kimga bermang. Oldingi safga o'tib oling. Faqat imomni orqasini hali aytganimizdek ahli ilmlarga bo'shatib qo'yishlik kerak. Bu haqida hadis ham bor. Uni alohida mavzusi bor, unga to'xtalmaymiz. Lekin arab tilining Islom tili bo'yicha yagona sifatida tan olinishligi bu boshqa sistemalarda ham bor. Masalan, O'zbekistonda davlat tili nima degan savol bor. Bormi? Bor. Nima bizda O'zbekistonda davlat tili? O'zbek tili. Nima uchun o'zbek tilini davlat tili sifatida qabul qilyapmiz? Intizom bo'lishligi uchun. Qog'oz ishlari bor, asarlar yozish bor, har xil protokollar bor. Bularning barchasi o'zbek tilida olib borishligi uchun tartib, intizomni o'rtaga qo'yish uchun bu davlatlarning majburiyati, zarurati. Bu zarurat
bugun his qilinganligi uchun davlatlarda til madaniyati uchun buni alohida qo'yishadi. Islom 1400 yil oldin musulmon xalqlarini ilm fan borasida boshqa sohalarda bo'lsin yagona tilini arab tili deyapti. Ibn Sinoni o'zbekcha kitobi yo'q. Imom Buxoriyning o'zbekcha kitobi yo'q. Xorazmiyning o'zbekcha kitobi yo'q. Ular o'zbek bo'lgan. O'sha davrlardagi turkiy tillardan bo'lgan. Lekin asarlari arab tilida. Bittalari Xorazmda yashagan, arab tilida bu al-jabr va muqobalani yozyapti, matematika asarini yozyapti. Bittalari Farg'onadan bo'lgan, u kishi Usturlob deb boshqa asar yozyapti. Bittalari Ispaniyada yashashgan Andalusiyada, u kishi u joyda bu optikaga tegishli asar yozyapti, arab tilida yozyapti. Bu naqadar insoniyatga manfaat keltiradigan vaziyat. Bu savolning ikkinchi jihati. Endi uchinchi jihat. Ya'ni dahriy do'stimiz fikrida shakllanib qolgan noto'g'ri jihatiga ham to'xtalamiz. Aynan urg'u shu joyda. Nima uchun arabcha duo qilishga majburmiz? Hech kim sizga aytmaydi arabcha duo qilishga majbursan deb. O'zbek odam o'zbekcha duo qilishligi, duoni nima deb aytayotganligiga o'zi tushunishligi kerak. Chunki Alloh taolo shunday loh qabul qalbdan duoni qabul qilmaydi degan. Min qalbin lahin keladi. Lah bu bo'sh qalb. Duoda tilingiz kalimaga aytilaveradi, aylanaveradi, duolarning lug'atlari, qofiyalarini keltiraverasiz, lekin qalbingizda nima deyotganingizni tushunmasangiz, Alloh taolo u duoni qabul qilmayman degan. Hadis bor. Mana bu hadis sharifning ma'nosidan kelib chiqib, nima qilish kerak? Birinchi o'rinda so'rayotgan narsamizning ma'nosini anglashimiz kerak. Tushunishimiz kerak. Albatta arab tilida duoni o'rganishlik afzal deyiladi. Fazilati bor. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallamning tili, Qur'oni Karimning tili, Alloh subhanahu va taolo bizlarga xitob qilgan til o'rgansa afzal. Lekin o'rgana olmasa, bu arabchani bilmaysanmi, sen duo qilma degan gap yo'q. Mana bu fikr dahriy do'stimizning fikrida shakllanib qolgan noto'g'ri nuqta. Buni to'g'rilash kerak. Siz o'zbekcha duo qilishlikka 100% haqqingiz bor. Hatto hanafiylarda namozni o'qiyotgan odam birinchi kunda namoz farz bo'ldi. Masalan, musulmon bo'ldi, namoz o'qimoqchi. Arab tilidan bir kalimani bilmaydi, hech narsani bilmaydi. Nima qiladi desa, o'zbekcha bo'lsa ham namozni o'qiydi o'sha kuni. Allohga hamd bo'lsin deb Fotihani o'zbekchasini o'rgatib qo'yiladi, duolarni qilib o'rganadi. Toki arab tilida o'sha namozni o'qiy oladigan darajada ilmga ega bo'lguncha. Hargiz bu ilmni tashlab qo'ymaydi. Ha, qiyin, men o'rgana olmayman. Juda o'rganasiz-da. Xitoy tilini o'rganyapti odamlar. Iogriflarni. Yapon tilini o'rganyapti. Hozir yangi tillarni shakllantirib uni o'rganishyapti. Hozir to'tilarni ko'ring, to'tiga Fotihani yodatib olishyapti. İnsanmız biz. İnsan organı alıydı. Kur'an-ı Kerim'de وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ degan Allah Ta'ala. 11'ge yakın cahide etken şu ayetini. Ve tahkik biz Kur'an'ı asan kılıp koyduk. لِذِّكْر eslatış üçün. Bir manada eslatış, eslaş, yodlaş, organiş, ibrat alış, amel kılış manaları yem var. Zikirden murat. Biz Qur'onni zikr uchun oson qilib qo'ydik. Fahal min muddakir. Bormi bunga amal qiladigan, bormi buni yodlaydigan, bormi bunidan tazkira oladigan? Qur'on uni oson qilib qo'ydik, deyapti. Yer yuzida to'laligicha yod olinib, qalbda ko'tarib yuriladigan Qur'onni singari boshqa kitob yo'q. Qur'onga bo'lgan ehtimomni singari, e'tiborni singari boshqa millat ham yo'q. Bu Qur'on shunday ajoyib oson qilinganki, uni o'qib o'rganib yurgan xalqlar, ummat Muhammad, ya'ni musulmon ummati boshqa millatlarga har doim o'rnak bo'lgan. 600 bet narsa, 600 bet narsani uyqusdan bitta uyg'otib, o'rtasidan bitta oyatni o'qisangiz, davomini o'qib ketadigan qorilar millionlagan. Bizni millatimiz ichimizda. Ayniqsa hozir o'zbek millatining ichida shunaqa qorilar qaynab yotibdi. Yaqinda Andijonlik Ubaydulloh Qori degan ukamiz
Allah umrini uzoq qilsin, ustozlariga izzat tojini kiydirsin, Allah barakat bersin ota-onasiga, ming rahmat shu bolani. Malayziyada bo'lgan Qur'on musobaqasida o'zbek o'g'loni borib 4-o'rinni oldi. Juda ko'p o'tda qatnashlar ichida. Qur'on millat tanlamaydi. Qur'onni qanday tilda gapirishingizdan qat'iy nazar harakat qilsangiz siz ham yoddaysiz. To'g'ri, uning uchun sabr kerak, mehnat kerak, biroz harakat kerak, lekin yodlolmayman degan odam yolg'onchi u. Yodlay oladi. Qur'onni yodlash, mana shu biz Ibn Sino haqida gapiryapmiz, Buxoriy haqida gapiryapmiz, Beruniy haqida gapiryapmiz, ajdodlarimizning dunyoga tanilgan allomalarining barchalari avvalo 4, 5 yosh, 10 yoshgacha Qur'onni yodlashgan. Ularning ilmga bo'lgan qobiliyatlarini ochib bergan narsa asli Qur'on bo'lgan. Arab tilida yodlashgan shular. Duo masalasida ixtiyoringiz, xohlang o'zbekcha qiling, xohlang qalbingizdan inglizcha bilsangiz inglizcha qiling, sizning ishingiz u. Ibodatlarni tartibga, intizomga solish uchun u arab tilida joriy qilinadi. Arab tilida qilishlik vojib. Bugun farz bo'lib qoldi, hozir qilishim kerak. Unda namozni tark qilmaysiz, o'zbekcha bo'lsa ham namozni o'qiysiz, to arab tilida yodlab o'rganguncha. Mana shu narsalarga e'tibor qaratsangiz, islom to'g'risidagi noto'g'ri informatsiyalar oqibatida islomga muxolif sifatida bo'lib qolgan dahriy do'stlarimizning aksarlari. Ular to'g'ri tushunsa, o'rganishsa, din islom insoniyatning dunyoda ham saodatiga kafolat beradi va oxiratda albatta islom insonlarni najotga olib chiqadi. Yuqoridagi birinchi savollarga ko'ra Ibn Sino musulmon avlodi bo'lgan, albatta buni musulmon deymiz. U kimnidir qornini yorganligi uchun quvg'inga uchramagan, uning aqida e'tiqod tushunchasi tanqidga uchragan ulamolar o'rtasida, lekin uning ilmga bo'lgan intilishlari musulmon muhitida bo'lgan. Musulmonchilik uni bunga undagan va musulmonchiligi sababli u Ibn Sino sifatida dunyoga meros qoldirgan. Hech kim uni dahriy deb aytib qo'yib isbotlay olmaydi. Aytish oson, tuhmat oson, gapirvarish oson, lekin uni isbotlashga kelgan paytingizda isbotlay olmaysiz. Bular dezinformatsiya, atrofdagi odamlarni chalg'itish uchun qilinadi. Bir Xurshid Yo'ldoshov degan dahriy bola bor. Shu bir kuni imom o'sha Xorazmiyni majusiy bo'lgan deyapti. O'zini o'rtoqlariga yozyapti. Nimaga deysa, mana Xorazmiy ibn majusiy deb yozyapti. Bularda tushunchani qarangda, u shu otasi ibn degani o'g'il degani, majusiy desa majusiyning o'g'li Xorazmiy bo'ladi. To'g'rimi? Muhammad Musa Xorazmiy ibn majusiy. Ko'ryapsizlarmi, Xorazmiy asli majusiy bo'lgan deyapti. Xurshidni ya'ni dahriylikning naqadar tor doirada, fosid doirada aylanib qolganiga dalil bu. Bir odamning otasi majusiy bo'lsa, o'g'li ham majusiy degani emaski uni. Albatta bu Xorazmiy, Muhammad Musa Xorazmiyning dadalari majusiy bo'lgan. Chunki ular majusiy davlatida, majusiy yurtida islom kelmasdan oldin aqidada yashashgan. Islom kelib o'g'illar, farzandlar musulmonchilikni qabul qilib dunyoga eng yetuk fan borasida meros qoldirishgan. Bugungi kunimizdagi bu aqlli telefonlarning barchasining asosida Imom Xorazmiyning algoritm asoslari turadi. Algoritmga asos solgan odam, raqamli texnologiyaga asos solgan odamlar buni o'zlari tan oladi, Yevropaning o'zlari. Va dahriylar uning otasi majusiy bo'lganligini odamlarga ko'rsatib, mana ko'rdinglarmi, Xorazmiy ham majusiy bo'lgan deyapti. Mana bunaqangi dezinformatsiyalarga aldanmaslik kerak. Inshaalloh dinni, shariatni, ya'ni da'vati, shariat siz bizlarga insoniyatga xitob qilar ekan, fan, texnologiya, ilm borasida uni tashlashlikni hech qachon buyurmaydi. Ilmga o'rganishlikka buyuradi. O'z zamonasi uchun eng kerakli fanlarni o'rganishlik zarur ekanligini o'rgatadi. Ikkinchi savollar ham javobni oldilar. Uch qismga bo'lib gapirdik. Nima uchun Qur'on oyatlari arab tilida? Chunki boshqa til Qur'onga javob bera olmaydi. Bu men da'vo qilyapman buni.
inkor qilib, mana ingliz tili, mana fransuz tili, falon falon xususiyatlar bilan falon narsani bizga bayon qilib bera oladi desa, o'rtada turibdi Qur'oni Karim. Bitta fransuz tilida Qur'oni Karim yozishsin, marhamat. Butun insoniyatga o'zini jalb qiladigan, joziba bilan torta oladigan va insoniyatning global muammolaridan eng kichik muammolarigacha yechib bera oladigan kitob yozishsin. Insoniyat kutib o'tiribdi. Qur'ondan boshqa kitob ko'rsatinglar. Boshqa tilda bo'lsin. Qila olmaydi ular. Qilisha olmaydi. Mana bu katta bir isbot arab tilining xususiyatlari to'g'risida. Lug'at borasida imkoniyatlari masalan, men misol tariqasida aytayapman. 100 million lug'at arab tiliga xos bo'lsa, ikkinchi o'rinda fransuz tili turadi. 40-45 million atrofida. Ya'ni arab tilining xususiyati dunyoda birinchi o'rinda turadi. Ikkinchi o'rinda turadigan xususiyatdagi fransuz tili teng baravar kam. Bu ilm, aql, sog'lom mantiq, ha to'g'ri-da, arab tilini Alloh taolo bekorga tanlamagan deydi. Ikkinchi ma'nosi intizom ma'nosi bor tilni tanlashlikda. Buni butun davlat qiladi. Ruslarda davlat tili rus tili, ukrainlarda davlat tili ukrain tili, turklarda davlat tili turk tili, o'zbeklarda davlat tili o'zbek tili. Musulmonlarda musulmonlarning rasmiy tili arab tili. Maylimi? Mayli. Mayli deyishga majbursiz, chunki davlatlar ham shuni zarurat bo'lganligi uchun qabul qilyapti. Bu arab tilini dunyo tili sifatida musulmonlar maydonga qo'yganligini o'rganib, ha, bu zarurat ekan, demak bu ishni qilishimiz kerak ekan deb davlatlar ko'chirimi olgan islomdan aslida. Islomning naqadar ko'hna, naqadar olamshumul din ekanligiga kifoya qiladi aslida shu savolingizni javobi. Uchinchisi haliga aytganimiz, duo qilishlikda xohlagan tilingizda duo qilasiz. Ibodatlarda, shiorlarda, azonlarda, Qur'on tilovatlarida arab tilini o'rganasiz. O'rgana olmayman degan odamni biz isbotlab berdik, yolg'on, o'rganadi. O'rgana olaydi. O'rganilgan tarix bor, misollar bor, hozir tirik odamlar bor oldimizda. O'rgangan, o'rganyapti, o'rgatyapmiz. Biz ham o'rgandik. O'rgana olasiz. Inson qilganda inson qiladi. Duoni qilishlikda arab tilini o'rganib, qalbingizda tushunib, o'zbek tilida duo qilsangiz ham Alloh taolo duoni eshitaveradi. Nima uchun arab tilida qilasan? Alloh faqat arabchani tushunadimi degan gap noto'g'ri savol. Tillar biz uchun, bizga nisbatan til. Alloh subhanahu va taologa tillarning ahamiyati yo'q. Bizning ahamiyatimiz borligi uchun shu tillarga biz obyekt bo'lganligimiz uchun Alloh subhanahu va taolo bizlarga arab tilini tanladi. Mana bu mantiqiy ilmiy asosga tagi fundamenti mustahkam bo'lgan asoslarga yaxshilab quloq soling. Kimdandir eshitib olgan SSR davrida ishlangan ssenariya bo'yicha Ibn Sinoni bir kishini qornini yorgan uchun quvib o'ldirishgani to'g'risidagi informatsiyalar yolg'on, tarixni o'qing. O'sha paytda musulmonchilikni yomonlash uchun Ibn Sinodan voz kecholmaganlari uchun uni dahriylashtirishga urinishgan. Voz kechadiganlarni kechishgan. Islom tarixidan misol uchun deylik Amur Temurni. Musulmon ekanligida ixtilof yo'q u odamni. Lekin uni qonxo'r deb voz kechishgan. Kim Amur Temurni maqtasa jinoyatchi hisoblangan. Boshqa ko'pchilikdan voz kechishgan. Lekin voz kecholmaydigan tarixda asarlari bilan hamon tirik turgan ajdodlarimizni dahriylashtirishga urinishgan. Oddiy Navoiyni dahriylashtirishgan. Navoiyni imomlarga, mullalarga, muftiylarga qarshi odam qilib ko'rsatishgan. O'shaning ta'siri hozir ham bor. Hozir o'sha dahriy tuzumning bizlarga qoldirgan jirkanch merosidan ta'sirlanganlar hozir ham bor. Imomlarni yomon ko'rish, ahli ilmlarni haqorat qilish, ularni turli xil obro'sizlantirishga, masxara, askiya qilishlikka urinishlar o'sha dahriy tuzumning qoldirgan achchiq bir sassiq mevalari bular. Bundan qutulishimiz kerak. Sog'lom, ko'hna tarixga ega bo'lgan quvvatli, baquvvat islom aqidasi tushunchasiga qaytishimiz kerak. Suhbatni uzaytirmoqchi emasman. Savol-javoblarga to'xtaymizmi? Jiddiy savol bormi?
Savol javoblar uchun alohida suhbat qilarmiz. Bugun shu dahriy do'stimizning savollariga islom dunyo qarashidagi javoblarimizni beraylik dedik. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga bu suhbatda o'zi manfaatlar ato qilsin. Aytayotgan gaplarimizdagi xato, nuqson, kamchiliklardan bizlarni qutqarsin. To'g'ri so'zlarni gapirishlikda tillarimizni joriy qilsin. Alloh subhanahu va taoloning roziligi dunyo va oxiratda bizlarga nasib qilishin nasib qilsin. Bu dahriy do'stimiz savol bergandan ko'zlagan maqsadi albatta fikrida chalkashib qolgan chigallarni yozish uchun deb to'g'ri niyatda tushunamiz. Inshaalloh mana shu fikrlarimiz bilan bu chigallarni yozilishligiga xizmat qilsak naqadar baxtlimiz. Inshaalloh bundan ajr, savob umid qilamiz. U birodarlarimiz islomni qabul qilishsa, hidoyat Allohdan, biz aytdik musulmon bo'ldi demaymiz. Agar ularni qalblarini Alloh subhanahu va taolo hidoyatga moyil qilmasa, biz aytilgan savolga hujjat asosida javobni qoyim qilib qo'ydik. Ertaga bu savollar bo'yicha inshaalloh biz bo'ynimizda mas'uliyatni ketkazgan bo'lamiz. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته